bizga qulay qilib o'tirib oling. Xohlasangiz mana bunaqa suyaning, xohlasangiz mana shunday o'tiring. O'zingizga qanday qulay bo'lsa o'shanday o'tirib oling. 5 marta chuqur nafas olasiz. Qarang, qanaqa olasiz? Burundan olasiz. Kindikni ostiga olib kelasiz, ushlab turasiz, og'izdan chiqarasiz. Bo'ldi. Ana shu 5 marta nafas olishingiz tashqi tarafdan uzilib o'zingizga kelishingiz. Markazda o'zingiz. Ruh o'zingizda, ong tana o'zingiz. Boshqa hech kim yo'q. Mani gaplarimni eshitasiz, faqat o'zingiz bo'ldi. Unutasiz hammani. Ana shunda markazda o'zingiz bo'lsangiz, transga tushgan bo'lasiz o'shanda. Burundan 5 marta chuqur nafas olamiz birgalikda. Ushlab turamiz, ozgina kindik ostida og'izdan chiqarib yuboramiz. Yana bir marta chuqur nafas olamiz. Yana bir marta chuqur nafas olamiz. Qani ayollar, qani jonchalar, go'zallar, latofatli ayollar, nazokatli ayollar. Oling chuqur chuqur nafas oling. Chuqur nafas oling. Kindigingiz nafasi. Oling chuqur chuqur, ushlab turing. Siz baqvat kuchli, nihoyatda irodali ayolsiz. Ushlang nafasni. Sekin qo'yib yuboring og'izdan. Yana burundan nafas oling. Oling, oling nafas. Kindik tagida ushlab turing. Sekin og'izdan chiqaring. Yana oling nafas. Burundan oling. Kindik ostiga olib keling. Ushlab turing. Qo'yib yuboring. Hamma jamoamizdagi, hatto mana shu audio yozuvni eshitib turgan hamma butunlay yashin tezligida hayotini ko'z oldidan o'tkazsin. Yashab o'tgan umrini ko'z oldingizdan o'tkazing, taqdir chappalagidek. O'tkazing. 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 Nechinchi yil tug'ildingiz? Ota-onangiz kim? Qaysi shaharda, qishloqda, mahallada? Bobolaringiz kim edi? Momolaringiz kim edi? O'tmish ajdodlaringiz hammasini charx palakday eslang. Eslang, eslang, hamma ko'tarsin. Ko'taringlar xotirani. Ko'taring. Boshqa umuman kutmaymiz. Bo'ldi, yetadi. Tuyib ketdi. Insonni tanasi ko'tara olmayapti. Bu og'riqlarni yaralani. Qachongacha yana davom etadi? Ko'taring xotiralarni. Kim sizni? Boboyingiz kim? Momoyingiz kim? Kimlarni avlodisiz? Kimlarni nasl nasabisiz? Qayerda tug'ildingiz? Kichkina qizcha edingiz? Kichkina bolacha edingiz? Qanday yashadingiz? Hayotingiz qanday o'tdi? Otangiz, onangiz qanday muomala qildi? Sevgidami? Yoki qahr g'azabdami? Har xil. Har xil ichimizda bor. Eslang. Eslang hammasini. Xohlagan narsangizni olib berishdimi? Bolaligingizda nimani yegingiz keldi? Nimani kiygingiz keldi? Kimga havas qilib qaradingiz? Qo'shnining bolasida bor, sizda yo'q. Maktabga borasiz. Ko'ngizdagidek emas. Nima sizni xafa qildi? Nima sizni nafratingizni qo'zg'atdi? Kim ustingizdan kuldi? Kim otangizni, onangizni masxara qildi? Kimlarni oldida yuzingiz shuvut bo'lib qoldi? Eslang. Ko'taring, hammasini ko'taring. Qo'l oyog'ingiz butun tug'ildingizmi? Ko'zlaringiz yaxshi ko'radimi? Yuz tuzilishingizda, tanangizda biron bir nuqsoningizdan uyaldingizmi, yo'qmi? Xudodan norozi bo'lgan paytlaringiz bo'ldimi?
Koyunottan, borluktan norozi bo'lgan paytlaringiz bo'ldim. Eslang, hammasini eslang, eslang, ko'taring, ko'taring, davay, davay, davay ko'taring. Eslang. O'sha holatingizni eslang va o'sha his tuyg'uni eslang. Aynan nima bo'ldi o'shanda? Qanday holatga kirib qoldingiz? Og'riq qayerda bo'ldi? Qayergacha o'sha xotirani eslasangiz, haligacha chilparchim bo'lasiz. Haligacha yig'laysiz. Ikki ko'krakning orasida qalb bor. Ruh bilan tanani qo'shilgan joy, o'sha joyizmi? A? Yo chap yuragizmi? Yo tomog'ingizga tiqiladimi yig'i gapira olmasangiz o'sha voqiyani? Yo boshingiz og'riydimi, ko'tara olmaysizmi o'shani? Nima edi u? Qorningiz to'yib, nonga yeb o'tganmisiz? Eslang, vaqt ketyapti. Vaqt o'tyapti. 5 yosh bo'ldingiz. 7 yosh bo'ldingiz. Maktabga chiqdingiz. 8 yoshsiz. 10 yoshsiz, 11 yoshsiz, 12, 13 yoshsiz. Hammasini eslang. Muchal yoshingizgacha, 12 yoshgacha hamma voqiyani ko'taring. O'qituvchilaringiz urdimi, so'kdimi, sinfdoshlar izza qildimi, dugonalar nima qildi, nima bo'ldi? Hammasini eslang. Qanaqani eslang, davay ko'taring. Hammasini tez, tez eslang. Xo'sh. Tasavvur qiling. Tasavvur, xotiralar ketyapti, aylanyapti, aylanib, nimalar ko'z oldingizga kelyapti? Hammasini eslang. Ulg'ayishni boshladik, ayollar. Hayz ko'rishni boshladik. 13 yoshga o'tdik. Kimda og'riqli bo'ldi o'sha hayz ko'rish? Onangiz urishdimi? Uyalib qoldingizmi? Qonni ko'rib yo qo'rqdingizmi? Yoki xabaringiz bormidi? O'rtacha qabul qildingizmi? Rivojlanishingiz qanaqa? Tana a'zolaringiz qanday rivojlanyapti? Ko'kraklaringiz hammasi joyida o'tishni boshlayaptimi? Eslang, 7-8 sinf, 5-6-7-8 eslang. Aynan bitta formadan ikkinchi formaga o'tyapti tana. Tana bilan birga ong o'tyapti, ruh o'tyapti, o'zgarayapti. Eslang, eslang. Hayz ko'rishlaringiz yaxshi o'tdimi? Og'riqlar bo'ldimi? Yuzlaringiz buzilib ketdimi ugridan? Toshmalardan buzilib ketdimi? O'zingizni xunuk deb qolgandek his qildingizmi? Eslang, hammasini ko'taring. O'sha og'riqlar qayerda qoldi? Buni ham ushlasin ong. Og'riqlaringiz qayerda qoldi? Yaxshilab eslang. Eslang, aylantiradi, aylantiradi taqdir chaqparagi aylantirayapti. Eslang hammasini. Man Sonya jim turaman. Eslang hammasini, vaqt beraman eslashingizga. Musiqa esladadi sizga, ko'taring davay tez. Eslang, eslang. Ko'taring, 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 ko'taring. Ong ostiga qolib ketgan o'sha nafratlar, og'riqlar, yaralar. Nima bo'ldi hayotingizga? Nega haligacha psixologiya guruhlarida yuribsiz? Nima kerak sizga? Nima dardingiz bor? Nima qidiryapsiz guruhlardan, kanallardan, psixologlardan nima qidiryapsiz? Nimaga yuribsiz? Nimaga hozir darsga kirdingiz? Demakki bir og'rig'ingiz bor, yaringiz bor. O'sha sizni olib kirgan shu guruhlarga, kanallarga o'sha yarani eslang. Eslang o'sha yarani. Og'riqmi? Kuchsizlikmi? Ota-ona pul bermadi. Qo'shnining qizini ko'ylagini kiyib katta bo'ldi. Opalarining ko'ylagini kiyib katta bo'ldi. Maktablarga ham o'shalarni kiyib borib keldi. Oyog'iga tapichka olib kiya olmadi xohlaganini. Tilla narsalarni tasavvur qilmasa ham bo'laveradi. Xo'p. Eslang, nimalarga havasingiz ketdi o'sha yillari? Nima holatlar bo'ldi? Eslang, siz og'riq borki psixologiya guruhlarida yuribsiz. Haligacha aylanib, sarson sargardon bo'lib. Eslang, bu sizni blokingiz, to'sig'ingiz. O'sha to'siq sizni ushlab turibdi, ochmayapti, qo'yib yubormayapti. Shuning uchun ham chegaradasiz. Haligacha yashnab, gullab, yashnab ketmayapti. Ro'zg'oringiz ham, oilangiz ham, karyeringiz. Hammasini eslang. Eslang, hammasini. Ko'taring xotirani. Endi kimdan nafratlanishni boshladingiz? Dilingizni og'ritgan odamlarni eslang. O'qituvchingiz, ota yoki ona, aka yoki uka, amaki tog'ami, bobo buvimi, yo yetim o'stingizmi, ota-onangiz ruhli o'lib ketishdimi, amakilar, tog'alar, bobolar, buvilarni qo'lida qoldingizmi? Xo'sh, o'gay ona deb qo'ygandirsiz, otangiz ikkinchi ayol olgandi. Hammasini ko'taring. Sizga yaxshi kun bermadimi? Nimalar qildi? Kimdan qanday og'riqlaringiz qoldi? Ko'taring hammasini. Ko'taring, qani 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 ko'taring. Eslang, eslang, hammasini eslang.
eslen. Hamması ana şu tüysüklar sizi bugünkü kündeki faaliyetinizde, hamması hayatınızda çift parça kılıp durgan uşa bakıyalar, uşa nafratlar, uşa hafagerçilikler ve kurgular. Eslen, nimadan katkı koktuyuz, nimadır sırlarız geldi. Kilan uçraştiz, kilan bir seviştiz, ucu ulgaya digen iştiyiz. 15, 16, 17, 18 yaş. Butullay organizm ve onge özgürlük başlangan, balogatki yitiz. Ongizi içide her hıl karama karşı fikirler kimdir sevdi, kimdir içe korup gitti sevgisi. Ayet olmadı. Ota onadan korktu, cemiyattan korktu, karındoş uruğudan korktu, odamlardan korktu. Ayet olmadı, içide korup gitti. Künlüge yokkan odam götürmüşge çıkolmadı. İnske kırolmadı, uykuşge kırolmadı. Yoktırgen tanlagen odam götürmüşge çıkolmadı. Gittiler. Siz üziz korklagen kızge ülen olmadıyız. Hiç olmadıyız çok mu yaptı? Hiç hayatta olmadıyız çok mu yaptı? Hamasını istin. Kütarın. Kütarın. Ana şu dur, dur çigara. İski on ütmüşünü içide yaşamıyor siz. İski onun içinde yaşamıyor. Siz kurtarın, kurtarın hamasını. İslen. Kanı, davay, davay. Tiz, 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 tiz. Çıkarın, tiz, tiz. Çıkarın, çıkarın. Kurtarın, 18 yaşı kırdık. Yana, 20 yaş. 22 yaş. 24 yaş. 26 yaş. 28 yaş. 30 yaş. Kimdir şu paketçi erge tegdi yok tegmadı. Yok karı kız degen nom oldu. Odamlar malı oldu. Nima durmuş geç almadiyiz. Nima bu? İslen, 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 git ursun. Çalgımayın, çalgımayın. Megabayt mı açtım? Çalgımayın, çalgımayın. Bloklarda uçu gekeli yapmış. Şunu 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 diye kolat böyle yaptı. Bu tabii umuman çalgımayın. Çalgımayın, çalgımayın. Açtım megabaytı. Çünkü aynı ürtü norgu yoşke, aynı balogatke yetişke yeken paytımızda hamalı blok kütarıldı. Bu tabii. İnternetten kütar olmayaptı. Kör yapsın Wi-Fi'yan kütar olmayaptı. Siz kan de kütar gülüksü? Şunca darttı. Şunca yıllık taşvişini, gamını, şunca narsan siz kandayı kütar görüpsiz? Hatta sivilizasyon zamanındaki internet kütar olmayaptı. Kür yapsın mı? Kütarın yeni. Kütarın. Farzan bölmedi deyip kaynana ezginçiydi. Çıkart böyle olmayapsa, komlador böyle olmayapsa, sen turmazsan dedi, yapardı. Yo farzanlarınızda şundaya kolak böldü, abortlar böldü, bora düşüp kaldı. Her kandaya kolak böldü, kütarın, kalmasın kütarın. Kütarın, kütarın, hazır çıkıp geçiş gerek, böldü, başka joy yok. Beşinci, törtüncü ölçem energiyalar kırış gerek. Eski on üçüncü ölçemde yaşar yoktu. Joy yok, törtüncü, beşinci ölçem energiyası kırışı üçün. Onun için ne maklamız? Eski ötmüşünü geçip taşlayınız. Joy oçamız. Telefonu tülüp kaldı. Maklasız programmalar tülüp kaldı. Üçürasız tozalaysız. On getir mi yaptı? İzabilege oçur mu yaptı? Okuyor mu yaptı? On pulunu ait yaptı. Onda energi geçiş gerek ilok yoktan sanki. Doğru energi geçiş gerek. İş onçta bölüşün kereydi yaptı. Yok. İş onç yok. Nege iş onç yok? Çünkü onu ötmüş dasturlara uçlap durdu. Bana şimdi sim. Simli tör bilen. Uçlap, çigallap, çengallap olgan. Darahtı ildizi kanda yergi çengallap gitadı. Ütler yerge kandey çengellap gitedi. Ana şunday butun ongizi çengellap olgan üşe ütmiş. Üşen üçün siz oçlanma yaptı. Üşen üçün kır mı yaptı? Hiç narsa ongizge. Kütarın çıkarın çıkarın. Yana kütarın kütarın. Kildi kür yapsın mı? O yok uçudan ütmiş kilip kilip hazır kütarıldı. Birinci çakradan kütarıldı. İn pas çakra bu. Oxirgi jinsiy a'zolaringiz joylashgan ortqa umurtqani eng pastidagi birinchi chakra. Tasavvur qiling.
o'sha yerga juda ham kuchli olov rangdagi eng qizib turgan narsani aylanib yotdi shar yoki gayka boltga o'xshagan qizib yotgan narsa. U qimirlamayapti, birinchi chakrada turibdi. O'ngingizda tasavvur bilan o'sha joyga olib boring. Ortqa umurtqani jinsiy a'zoga tutashgan joyi o'sha joy birinchi chakra. Davay aylantiring. Aylantiring qizib yotgan temir bilan aylantiring. Aylantiring, aylantiring. Tez aylantiring. Aylantiring. Sekin aylanyapti, aylanyapti. Ochib olsin. Ochib olsin, o'tmish shu yoshingizgacha bo'lgan xotiralarni o'chirib olyapti, sochib olyapti. Birinchi chakrani tozaladik. Yana tepaga ko'tarilyapmiz. 30 yoshdan oshdingiz. 30 yoshdan oshganingizdagi holatlaringiz eslang, yaxshilab eslang. Yaxshilab eslang qanday xotiralar, qiyinchilik bilan bolani katta qilyapsizmi? Studentmisiz, talabamisiz, kvartirada turibsizmi? Afjitiyada turibsizmi? Uy ololmayapsiz. Bolangizga o'zingizda yo'q, sutingiz yetmayapti. Bolaga sut yetmayapti. Pampersiga pul yetmayapti. Nima yetmayotgan bo'lsa, qanday holatingiz bo'lsa, siz nimani yashab o'tgan bo'lsangiz, hammasini eslang. Eslang, tez eslang. Ko'taring xotiradan tez. Hammasini ko'taring. Ko'taring. Qanday holatda 30 yoshdan oshdingiz? 35 gacha bo'lgan holatingiz, yoshingizni eslang. Kirmaganlar tasavvur qiling. 30 dan oshmaganlar tasavvur qiling. Hammada bunday sinovlar bor. Hamma bosib o'tadi, lekin siz kvant tezligida hozir bosib o'tishingiz mumkin. Oson va yengil o'tasiz. Ko'tariling. Ko'tariling. Yana 40 ga boryapmiz. 40 ga boryapsiz. Hamma ish qildingiz. Onangiz, otangiz farroshlik qildimi? Onangiz qiynalib qildi. Kasal bo'lib qoldimi onangiz? Ruzg'or sizni boshingizda qoldi. Boshqasiz, yosh bolachasiz. Hamma sizni bo'yningizda pul topish, ukaga qarash, ovqat qilish, non qilish, kimnidir onasini yo'qotdi, kimdir otasini yo'qotdi. 40 yoshingizdagi holatlaringizni eslang. Yoki uzoq safardasiz, uzoq mamlakatdasiz. Bizni davrimizga kelib nima bo'ldi? 40dan 45-chi yilgacha bo'lgan vaqtda urush bo'lgan bo'lsa, endi butun onglar urushi bo'lib, odamlar pul topish uchun Rossiyaga, Koreyaga, Amerikaga ketdi xotin bola chaqasini tashlab. To'g'rimi? Shunaqa holatdamisiz? Bir yillab, ikki yillab eringizni ko'ra olmayapsiz. Pul jo'natadi. Sog'inchda yolg'iz ayol bizni 41-chi yildan 45-chi yilgacha bo'lgan onalarimiz ersiz bolalarni yetimlikda, qiyinchilikda bir burda non bilan kupon talonda o'tirib boqayotgan paytday o'shani holat emasmi hozir? 5 yillab ketyapti erlar pul topaman deb Rossiyaga, Koreyaga. U ongini ochmay chelma-chetel yurib, o'zi mana bu yerda ongini ochsa Rossiya ketish shart emas, ongini ochsa Koreyaga ketish shart emas, ongini ochsa Amerika ketish shart emas, Dubay ketib ishlash shart emas. U yoqda borib idish tovoq yuvish, somsa qilish, ertadan kechgacha bozorda arava tortish. Bu yerda xotin 2-3 ta bola bilan uyda qolgan, er yo'q. Boshi garang. Bola kasal bo'lsa ham bolnitsaga o'zi olib boradi. Hamma narsa uni bo'ynida, pul yetmaydi. U yoqda er nima bo'lsa bo'lib yotdi. Rossiyada beton g'isht tashiyapti. 7-chi qavatgacha stroykada qishda mujmayib stroykani ichida sovuqda o'tirib pul topyapti. Onasini uymas, otasini uymas, ishlamasa hech kim unga pul bermaydi, non bermaydi. Eslang, kimda shunday hayot? Biz urush paytidagi ayollardan farqimiz bo'ldimi? Shu paytda, a? 2 yillab, 3 yillab, 4 yillab, 5 yillab iz yo'q. Xuddi beva ayolday, tul ayolday yolg'iz hamma narsa. Nima qilishni bilmas, narsa pishirib sotyapsiz. Kiyim tikib sotyapsiz. Chiqib ko'cha supurib qilyapsiz, pul topyapsiz. Nima qilsam ham bolani boqishim kerak. Mani qo'limdan shu narsa keladi, boshqa narsa kelmaydi. Hamma o'zining yarasini ko'rsin. Hamma o'zini yarasini, og'riqlarini ko'rsin. Kimga tegishli bo'lgan gap? Oling o'zingiz, o'zingizga. Shunday yashash yoqadimi sizga? Davom ettirasizmi shunaqa yashashni? Nechinchi asrda, qanaqa zamonda yashayapmiz? Nega hali ham siz noshudsiz? Nega noshud his qilasiz? Nega bir 100 mingni topish shunchalik azob sizga? 100 mingni so'rash uchun qaltirab o'tirasiz hali ham yeringizdan? Eriz alohida tana, alohida ruhsiz, alohida ruh, alohida tanasiz. Nega faqat er berish kerak pullar?
Nega faqat er er beradi-yu bo'ldi, boshqa pul topa olmayman deysiz. Siz qanday yaratildingiz, eslangchi? A? Ona qornida qanday paydo bo'ldingiz? Qayerdan keldingiz siz? Siz ilohiyot ruhisiz-ku. İlohiyotdan keldingiz, qalbcha bo'ldingiz, yurakcha bo'lib, butun boshli bir tana bo'lib, qo'l oyoqlik bo'lib tug'ildingiz-u. Hali geçen birovga mutte bo'lib yashaysiz. Menga bu berish kerak. U berish kerak menga puldi. Chunki onda boshqa yo'q. Bo'ldi, bu ayolda. Ayol qilib yaratilgan. Bu boshqa joydan pul topa olmaydi. Bunga faqat er berish kerak pulni. Yo'q, ota berish kerak. Ha? Siz ruhsiz. Azizam, siz ruhsiz. Sizda Allohning nafasi bor. Alloh qanaqa imkoniyatlarga ega, uni birgina nafasida qancha kuch borligini bilasizmi? Uni bu nafasda turishi, turish turmishi yaratish qobiliyati uni turish turmishi. Tug'ing endi bo'ldi, yarating. Oynam voz keching eski oyna. Qachongacha yashaysiz bu bilan? Siz charchab o'zingizni tugatib ado qildingiz. Bo'ldi. Yo'q. Hech narsa o'zgarmayapti. Shuncha payt ishonmay yashadingiz. Endi hech bo'lmasa bundan buyog'iga ha, men bir ruhdirman. Bitta ruh bo'lib ishonib ham yashab ko'raychi deng-chi, nima yo'qotasiz, nimadir yo'qotasizmi? A? Hech narsa yo'qotmaysiz. Faqat ishonchsizlik bo'ladi sizda, bo'ldi. Siz bilan meni farqim shunda. Men ishondim. Men ruh ekanligimga ishondim. Men Allohda nafasi, manda zarrachasi, uni nafas borligiga ishondim. Har kun anglashlar, bilimlar, yaratishlar o'zim tushlarim o'ngim yurgan turganimda 24 soat menga bilim beryapti. Qayerdan kelyapti u? Qayerdan kelyapti? Men butunlay e'tiqodim borligim bilan Allohga ishondim. Men uni nafaschasi manda borligiga ishondim. Manda hamma narsa bor. Manda butunlay hamma narsa bor. Menga bu hayot, bu azobli hayotlar, kasalliklar, yo'qchiliklar, pulsizliklar endi bilsam, menga ochilishim uchun berilgan. Butunlay ochilishim uchun ey san ruhsan. San ruhsan aslida. Meni zarrachamsan, meni nafasimdan bor. Sen yana bir kun menga qaytasan. Lekin sen qachonki o'zingni yaratuvchanligingni ochsanggina qaytasan. Bo'lmasa ko'r ko'rona uyquda o'tib ketasan deganini men his qildim, bildim. Endi tasavvur qiling, qalbga keldik. Birinchi chakradan ikkiga chiqdingiz. Boyagi gayka bo'lt qizib turibdi. Aylantiring. Hozirgi men aytgan tuyuqlarni hammasini yuvib tashlang. Yuvib tashlang, tez. Yuving, yuving, yuving va bo'lt bilan qizdirib-qizdirib oching ikkinchi chakrani. İkinci çakra bilasizmi? Pulsizlik, kambag'allik, muhtojlik, noshudlik qila olmayman, menda yo'q deyish. Ana shu ikkinchi chakra. Birinchi chakra faqatgina uyqu, uyquda edingiz. Endi siz uyg'ondingiz, 40 ga boryapsiz. Endi uyg'ondingiz. Uchinchi chakraga chiqdik. Birinchi, ikkinchi chakra kindikdan pastda. Uchinchi chakra kindikdan tepada. İki kökrakta orasında kalp ise onun pasıda. Ana hamma çigallikler muamma öşe joyda. Yani kuyoş çigalligi bor u yerde deyiladi. Yani agar siz öşeni yorup dörtinci çakraga çıksayız iki kökrak kafası orasıga. Kindikli tep pasıdan. Öşe çigallikte hazır yetişimiz kere. Agar hazır yetişseyiz burada kalp çakrasıga çıkasız. Kalp çakrasından kim bu yoldan eski onunla çıkarış o son bo'ladi. Qani davay. Tiz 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 hozi hamma shuni harakat qilsin. Tasavvur qiling, tasavvuringizda 7 xil ip bor-ku. 7 xil ip chigallashib ketgan. O'sha 3-chi chakrada chigallashib ketgan. Endi o'sha iplarni bittalab-bittalab shunday nur kelyaptiki, nur eritib, alohida-alohida qilib tashlayapti u iplarni. Qarang, qarang, iplar yechilyapti. 3-chi chakra bilan 4-chi chakraning orasidagi quyosh chigalligi yechilishni boshladi. Chunki siz anglashni boshladingiz hozir. Siz ilohiy ruh ekanligingizni anglashni boshladingiz. Torting, torting ipni. Qora ip, torting oq ip, sariq ip, ko'k ip, qizil ip. Hammasini
7 xil rang fiyoletli siyoh rangli ip turtin uyan. 7 xil ipni oching. Ochildi tasavvuringizni qiling. Ochildi tasavvuringizni. Ochildi iplar. Ochildi quyosh chigalligini yechdingiz. Quyosh chigalligini yechdingiz, lekin hali bizga vaqt bor. Eng yuqori onga chiqqunimizcha yana bor. Yana ozgina vaqt kerak bo'ladi. Faqat qiling shuni, tasavvuringizni ko'ring. Qiling shuni. Quyosh chigalligini yechdingiz. Tasavvuringizda butunlay yechdingiz. Tarqaldi iplar, xuddi havoda suzganday, suvda suzganday tarqalyapti. Qarang. Qarang, yechildi. Bitta nafas olingdan, uchinchi chakradan sakrab chiqqanday, fuh deb sakrab to'rtinchi chakraga chiqib oling. Ikki ko'krakni orasiga chiqing. Chiqing o'sha joyga. Siz umurtqani o'rtasi xuddi g'ulvaga o'xshagan kovak, o'sha kovakning ichi bo'ylab chakralardan chiqib boryapsiz. To'rtinchi qalb chakrasiga keldingiz. Qalb chakrasida aylaning, qizdiring boyagi qizib turgan shar shakli, kimdir gayka shakli, bolt gayka shakliga o'xshagan narsani qizdiravering. Tasavvur qiling, qizib, uji teppa, 5-chi tomoq chakra, 6-chi chakra va 6-chi chakrani teppasi ana keldi. 6-chi chakrani teppasida qopqoq bor. Miyani, ongini qopqog'i bor. Beton bo'lib yotibdi u. Qalb chakradan aylanib chiqdingiz. Qalb chakradan aylanib chiqyapsiz. Qalb chakradan chiqyapsiz. 5-chiga keldingiz. Tomog'ingizga tiqildi hamma narsa. Shu joyda xotiralarni hammasini eslang yana. 40 yoshga kelganingiz. 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75gacha yetgan va yetmaganlar hammasi xotirani ko'taring. Hozirgacha yig'lab siqtab yurgan paytingiz, pulsizlik paytingiz, kasal bo'lib ingrab yotgan paytingiz, qarzdor bo'lib qolgan paytingiz, ruhiy tushkunlikka tushgan paytingiz, hammasini eslang. Chiqyapmiz, qopqoqga chiqyapmiz. 6-chi chakra qopqoqga chiqyapmiz. Chiqing, davay. Qizdiring, bu yog'i tezlashadi endi qalbdan chiqdik tepaga. 5-chi chakradan o'tyapti. Orqa urqani g'ovagi bo'ylab kelyapsiz. Tomoqdan, g'ovakdan chiqdingiz. 6-chi chakra. Ebufun bezi bor. Ko'ryapsizmi o'sha joyni? Misga o'xshagan temir. Qarang shu yerda. 3 deganimda otasiz. 3 deganimda 1 2 temirni ikki tarafida bolt bor. Yechishni boshlang. 1 2 3 deganimda otasi tayyorlaning. Sozlab oling o'zingizni. Sozlab oling. Oting yana. Yana. Sochilib ketsin ong. Ulgurmaganlar yana bir marta. Ulgurmaganlar tayyorlaning. Ulgurmaganlar ocholdingizmi? 6-chi chakrani tepasida qopqoq misday temirday bo'lib yotibdi. Qarang, mis temir bo'lib yotibdi. Ulgura olmaganlar qarang. Bir, ikki, uch deyishim bilan otasiz. Tasavvur qiling, qo'lingizda yoki pistolet, yoki qo'lingizda energiya bor. Energiya. U shunaqaki chilparchin qilib tashlaydi. U mana shu tepa qopqog'ini yopib turgan, ongini yopib turgan narsani chilparchin qilib. Bu eski ong. Hozir uni tagidan yangisi yaraqlab chiqadi. Uning uchun biz buni otib chiqarib yuborishimiz kerak. 1, 2, 3. Chilparchin qilib yuboring. Otilib ketsin, chilparchin qilib yuboring. Yana bir marta bizga imkoniyat bor. 3-chi marta imkoniyat bor. 3-chi marta yana imkoniyat berilyapti. 3-chi marta tayyorlaning. Tasavvur kuchini zo'r ishlating. Tasavvur qiling. Hozir otasiz.
Hozir otasiz. Uch deganim bilan otasiz. Bir, ikki, uch. Otoldingizmi? Otoldingizmi? Otdingiz. Chinparchin bo'lib ketdi. Endi butunlay eski on ketdi. Eski on yo'q. Ko'zingizni ochmang. Tasavvurda davom eting. Butunlay tarqab ketdi boshingizni tepasidan. Chunki ilohiyotda qopqoq yo'q. 7-chi ruh chakrada qopqoq yo'q. Bir daqiqa talaffuz qilaman va yana birdan boshlaymiz. Yangi ongni joylashdan boshlaymiz. Yangi ongimizni joylashtiramiz. Tasavvur qiling. Shunaqa yarqiragan, yaraqlagan yangi ong. Tasavvur qiling. Ko'zingiz yumilgan yuqoriga qarang. Nurni ko'ryapsizmi? Allohdan kelayotgan nurni ko'ryapsizmi? 7-chi qavat osmondan astraldan nur kelyapti sizga. Qabul qilib oling. Qabul qilib oling. Biz ulgurdik. Ulgurdik qizlar, ayollar ulgurdik. 21 sentyabrgacha 4-chi, 5-chi izmreniyani o'lchamlarini olishga eski o'yinni otib yubordik. Ura! Tabriklayman hammani. Nurni qabul qilib oling. Minnatdorman. Minnatdorman hammasidan o'tmishdan ham. Qabul qilavering. Qancha bo'lsa qabul qilavering. 7-chi qavatdan kelayotgan nurni oyog'ingiz uchigacha tushishi kerak. Butunlay qabul qilib oling. Sizde endi qo'rquv yo'q. Xafagarchilik yo'q. Nafrat yo'q. Hech narsa yo'q. Faqat pozitivlik bor, kuchli energiya bor, sog'lom ruh bor, ilohiyot nuri bor, Alloh bor. Hammani tabriklayman. Tasavvur qilavering. Qilavering, ko'zingiz yumilgan tasavvur qilavering. Butunlay tanangizda o'zgarish, vibratsiyalar ko'tarilgani. Yaraqlagan oltin geniyiz uyg'ondi. Oltin gen bu. Oltin genda qo'rquv yo'q, nafrat yo'q, xafagarchilik yo'q. Qabul qilib oling nurni. Napor bilan beryapti Alloh. Napor bilan beryapti. Oyog'ingizni uchigacha boshingizni tepasidan laqildog'idan oyog'ingizni uchigacha umurtqangizni g'avaki bor-ku. O'sha yerdan tushyapti. Butun tanangiz bo'ylab yoyilib ketdi nur. U shunaqa ilohiy nurki, poklanish nuri, yangilanish nuri. 4-chi, 5-chi o'lcham eng yaraqlagan nurlari. Hech narsa qolmaydi unda. Unda hech narsa qolmaydi. Hamma eski narsalarni eritib tashlaydi. Butunlay eritib tashlaydi. Butunlay 9 oy to'lib butunlay rivojlandi, tug'ilishga tayyor bo'lib qon tug'ildi. Bir butun bo'lib tug'ildi. Butunlay, butunlay. Endi tasavvur qiling. 7-chi qavat osmondan ilohiy sharshara sizni butunlay 2 barobar beryapti. 2 barobar nur va endi ilohiy sharshara. İlohiy nur va ilohiy sharshara bilan butunlay yuvlayapsiz. Qarang, ko'zingizni yumib tepaga qarang. 7-chi qavat arshi a'lo. Astraldan napor bilan oppoq tiniq sharshara 6-chi qavat osmonga, 5-chi qavat osmonga, 4-chi qavat osmonga, 3-chi qavat osmonga. 2 1
Bana koyat geldi. Yettinci çakramız bilen. Bütün tanımız bilen. Yürüp git yaptım. Nafor bilen. Bütünle yürü yapsız. Miya, on, tana, ruh, badan. Hamma joy yürek, kalp, badan, cinsi azolar, oyok, tizza, barmoq uçlar, kol, oyoklar işlemezsin, işlep gitti hamması. Onda hiç narsa kalmadı. Eski ongan, butunlay yaratılgan, yaraklagan, yangi on, yangi dastur, yangi hayot, yangi uyg'onish, yangi uyg'onish. Uyg'oning endi, uyg'oning. Sekin, sekin, his qilishni o'zingizni boshlang. His qilishni boshlang o'zingiz sekin-sekin. Ko'zlaringizni ochishni boshlang. Yangi hayot, izobiliya hayot, to'kin-sochinchilik sayohatlarga, yonida sevgilisi bo'lmaganlarga sevgililik, sevimlilik hayoti muborak bo'lsin azizlarim. Butunlay poklandingiz ilohiy nur, ilohiy sharshara bilan. Bundan keyin hayotingizda faqat va faqat izobiliya, sevgi, baxt, xursandchilik, mulkullik. Faqat unutmang azizim. Shu zapisni 10 kun, 15 kun, 20 kun, balki 1 oy har kun eshitib yuring. Yanada mustahkamlang. Davolang o'zingizni o'zingiz. Tana sizniki, ruh sizniki-ku. O'zingiz ovqatini bering, o'zingiz ozuqasini bering, o'zingiz bilan o'zingiz shug'ullaning, o'zingiz bilan o'zingiz ishlang. U sizniki hech kimniki emas boshqa. Sizdan boshqa hech kim qayg'urmaydi sizni ongingiz bilan, tanangiz bilan, ruhingiz bilan. Faqat siz o'zingizga o'zingiz yordam bera olasiz. O'zingizga o'zingiz yordam bering. Ulg'aying, rivojlaning, o'qing, o'rganing. Chegarani yoring, buzing. Bundan keyin nima narsa sizga xalaq bersa, sizda ilohiy energiya bor. O'ting otib tashlang. Kirg'izmang. Aurangizga kirgizmang. Tozalangan, poklangan auraga, tanaga, ruhga kirgizmang. U bloklarni, to'siqlarni, past qarashlarni, past vibratsiyalarni, past onlarni. Tapsi bir o'chirib yoqaman hozir. Sizlar o'zingizlarga kelib turinglar.